Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Pedagogika universiteti zamdekani talaba qizni zo'ramoqchi bo'lgani aytilmoqda. Aliment to'lamaganlarning mashinani boshqarish huquqi vaqtincha cheklab qo'yiladi. Marshal Do'stum Afg'onistonda yangi kengash tuzdi. Toshkentda avtoraqam $50,000 ga sotildi. Shahrisabz tumanlararo iqtisodiy sudining sudyasi vafot etdi. Tolibon 42 yil deganda Afg'oniston aholisini ro'yxatga olmoqchi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalida kuzatib borishingiz mumkin. Pedagogika universiteti zamdekani talaba qizni zo'ramoqchi bo'lgani aytilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti 3-kurs talabalariga dekan o'rinbosari tegajolik qilib, so'ng uni derazadan itarib yuborgani haqida xabarlar tarqaldi. Qayd etilishicha, 18-oktyabr kuni Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga tavsiyanoma olish maqsadida yoshlar ishlari bo'yicha dekan o'rinbosari Bog'abek Yo'ldoshev xonasiga kiradi. Dekan o'rinbosari kutib turishini so'raydi. Qizning aytishicha, xonadan hamma chiqib ketgach, dekan o'rinbosari charchaganligini aytib, undan qahva damlab berishini so'raydi. Qiz qahva damlash uchun chog'langanda erkak eshikni ichkaridan qulflab, chiroqni o'chiradi. Mushtariy nimanidir sezganday yaqin do'stiga qo'ng'iroq qilib, tezroq yetib kelishini so'raydi. Xonadan chiqay desa, erkak uni ushlab olib, xonasidagi divanga yotqizmoqchi bo'ladi. Qiz qarshilik qiladi. Eshikning u tarafida esa qizning do'sti kelib, eshikni ochishni so'raydi. Mushtariy amallab oyna oldiga kelib yordamga chaqiradi. Shunda qizning aytishicha, erkak uni derazadan itara boshlaydi. U qanchalik qarshilik ko'rsatmasin, kuchi yetmay derazadan pastga tushib ketadi. Talaba qizning so'zlariga ko'ra, Bog'abek derazani yopib, jalyuzini tushiradi va eshikni ochadi. Qizning do'sti zamdekanni olib pastga tushadi. Atrofda yig'ilganlarga dekan o'rinbosari qiz oynadan o'zi sakragani va uni shifoxonaga olib borishni aytadi. Mushtariyni mashina orqa o'rindig'iga yotqizishadi. Do'sti haydovchi oldidagi o'rindiqqa o'tiradi. Yo'lda dekan o'rinbosari qizning onasiga qo'ng'iroq qilib, qiz oynadan tushib ketgani, uni shifoxonaga olib borishayotganligini aytadi. Svetoforning qizil chirog'ida qizning do'sti orqa o'rindiqqa o'tirguncha dekan o'rinbosari qizga oyna artayotib o'zi tushganligini aytishni tayinlaydi. Aks holda universitetdan haydash bilan tahdid qiladi. Shu payt yigit orqa o'rindiqqa o'tib nima bo'lganligini so'raydi. Qiz unga sekin uni itarganligini bildiradi. Shifokorlarning aytishicha, qiz vaqtincha olib kelingan. Mushtariyga tos suyagi sinishi, gematomalar va miya chayqalishi tashxisi qo'yilgan. U hali beri oyoqqa tura olmasligi aytilmoqda. Aliment to'lamaganlarning mashinani boshqarish huquqi vaqtincha cheklab qo'yiladi. Normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portalida aliment qarzdorligini undirish tartibi takomillashtirayotganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi muhokama uchun e'lon qilindi. Loyiha bilan O'zbekiston Respublikasining tegishli qonunlariga aliment to'lovi bo'yicha qarzdorlarga nisbatan transport vositalarini boshqarish huquqi, shuningdek, faoliyatning litsenziyalanadigan turini amalga oshirish huquqini vaqtincha cheklashni nazarda tutuvchi o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish taklif etilmoqda. Qonun loyihasini bir qator asosiy qoidalar nazarda tutmoqda. Xususan, loyihaga ko'ra, davlat ijrosi tomonidan aliment to'lovi bo'yicha qarzdor jismoniy shaxs tomonidan ijro hujjatidagi yoki ijro hujjati bo'lgan sulh hujjatdagi talablar belgilangan muddatda uzursiz sabablarga ko'ra ijro etilmaganda davlat ijrochisi undiruvchining arizasi bo'yicha yoki o'z tashabbusi bilan qarzdor jismoniy shaxsning transport vositalarini boshqarish huquqini vaqtincha cheklash to'g'risida qaror chiqarilishi haqli. Transport vositalarini boshqarish huquqini vaqtincha cheklash ta'sir chorasi ijro ishini yuritish belgilangan asoslarga ko'ra tugatilganda yoki tamomlaguniga qadar yoxud aliment to'lovini undirish to'g'risidagi ijro hujjatlari bo'yicha cheklov qo'llanilishiga asos bo'lgan qarzdorlik bartaraf etilgunga qadar bo'lgan muddatda qo'llaniladi. Boshqarish huquqi cheklangan shaxslarning transport vositalarini boshqarishi, xuddi shuningdek boshqarish huquqi cheklangan shaxslarga transport vositalarini boshqarishni topshirilishi bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Loyiha muallifiga ko'ra, ushbu qonunning qabul qilinishi O'zbekiston Respublikasida aliment undiruvi bilan bog'liq qarzdorlikni kamaytirish imkonini beradi. Marshal Do'stum Afg'onistonda yangi kengash tuzdi. Afg'onistonda Marshal Do'stum ishtirokida Afg'oniston Milliy qarshilik oliy kengashi tuzilganligi e'lon qilindi. Ma'lum qilinishicha, kengash tarkibiga Abduraf Rasuliy Sayyof, Muhammad Yusuf Qonuniy, Ato Muhammad Nur, Abdurashid Do'stum, Muhammad Muhaqqa va boshqa siyosatchilar kirgan. Kengash bayonotida Afg'oniston davlati noaniqlik, monopoliya va korrupsiya natijasida qulab tushib, beparvolik hamda noto'g'ri boshqaruv oqibatida notinchliklarga duch keldi, deyiladi xabarda. Qayd etilishicha, kengash a'zolari Afg'oniston muammosini tinch yo'l bilan hal qilmoqchi. Biroq ta'kidlanishicha, agar boshqa taraf va uning izdoshlari bunday qarorga rozi bo'lmasa, kurashning ikkinchi qismiga o'tishga majbur bo'lishadi.
Bayonotda Tolibon harakati etnik guruhlarga, ayollarga, dindorlarga va rasmiy tillarga e'tibor bermasligi va hukumatning ayrim a'zolari esa BMT sanksiyalari ostida ekani ta'kidlangan. Afg'on xalqi qarshilik ko'rsatishga tayyorlanishi kerakligini qo'shimcha qilingan holda, mamlakat xalqini qiyin va uzoq muddatli qarshilikka tayyorlanishga chaqiramiz deyiladi bayonotda. Kengash tashkil etilgani e'lon qilingandan so'ng, do'stum agar Tolibon harakati saylov yo'li bilan hukumat tuzishdan bosh tortsa, kengash ularga qarshi kurashishni bildirgan. Agar tinchlik va jangovar harakatlarni to'xtatish chaqirig'ida ijobiy javob berilmasa va xalqning, xususan Afg'oniston ayollarining huquqi tan olinmasa, demokratiya va saylov rad etilsa, biz kurashamiz deya ta'kidlagan marshal. Toshkentda avtoraqam $50,000 ga sotildi. 26 oktyabr kuni Toshkentda fuqaro 525 million so'mga davlat avtoraqamini sotib oldi. Avtoraqam auksionga qo'yilgan 12 oktyabr kuni 243 million so'mga teng bo'lgan va auksion yakunida u salkam $50,000 ga sotilgan. Shahrisabz tumanlararo iqtisodiy sudining sudyasi vafot etdi. Bugun 27 oktyabr kuni Shahrisabz tumanlararo iqtisodiy sudining sudyasi Rustam Qo'shoqov 59 yoshida vafot etdi. Ma'lumot o'rnida Rustam Qo'shoqov 1962-yil 20-may kuni Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanida tug'ilgan. 25 yillik sudyalik tajribasiga ega. Faoliyati davomida Qarshi tuman sudi sudyasi, Qamashi tuman sudi raisi, jinoyat ishlari bo'yicha Surxondaryo viloyat sudi raisining o'rinbosari kabi mas'ul lavozimlarda ishlagan. Marhum 2021-yildan buyon Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanlararo iqtisodiy sudining sudyasi lavozimida ishlab kelgandi. Tolibon 42 yil deganda Afg'oniston aholisini ro'yxatga olmoqchi. Afg'onistonda hokimiyatni qo'lga olgan Tolibon harakati mamlakat aholisini ro'yxatga olishni rejalashtirmoqda. Bu haqda Tolibon tomonidan axborot va madaniyat vaziri o'rinbosari etib tayinlangan Zabihullo Mujohid ma'lum qilgan. Bugun yig'ilish bo'lib o'tdi. Uchrashuvda iqtisodiy va turli infratuzilma loyihalarini muhokama qilindi. Mamlakat demografik xizmati faoliyati bilan bog'liq masalalar ko'tarilib, Afg'oniston aholisini ro'yxatga olish to'g'risida qaror qabul qilindi. Yig'ilishda bundan tashqari narkotik moddalarning noqonuniy aylanishiga qarshi kurash bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar, diniy yetakchilarning malakasini oshirish zarurati, sog'liqni saqlash sohasidagi vaziyat va tabiiy trans-afg'on gaz quvuri loyihasini amalga oshirish istiqbollari muhokama qilindi. Xitoy Tolibonning boshqaruv va xavfsizlikka sodiqligini ta'kidladi. Tolibon vakili Xitoy Xalq Respublikasi tashqi ishlar vaziri bilan iqtisodiyot, savdo va sarmoya masalalarini muhokama qildi. Tolibon siyosiy idorasi matbuot kotibi Muhammad Naim Vardakning so'zlariga ko'ra, Dohada bo'lib o'tgan uchrashuvda Tolibon bosh vazirining birinchi o'rinbosari Abdul G'ani Barodar va Xitoy tashqi ishlar vaziri Wang Yi o'rtasida muzokaralar bo'lib o'tdi. Tolibon tomoni bu masalalarda har tomonlama hamkorlik qilishga tayyorligini bildirdi. Xitoy so'nggi oy ichida Tolibonning boshqaruv va xavfsizlikka sodiqligini ta'kidladi. Oxirgi ma'lumotlarga ko'ra, Xitoyning 4 milliondan ortiq aholiga ega Lanzhou shahrida pandemiya tufayli lockdown joriy etildi.